Qadrli teletomoshabinlar, endi dasturimizdan navbat yangi nashr sahifasiga. Bugun Said Rahmatulloh Termiziyning Hilol nashr nashriyotida chop etilgan Halol kasb farovonlik omili va halol savdo kasblarning yaxshisi asarlari haqida so'z yuritamiz. Inson rizq talabida kasb qilar va izdoshlariga hayotiy ko'rsatmalar berar ekan, omonatli bo'lishi, bergan va'dasida turishi, yolg'on so'zlamasligi lozim. Ushbu kitobda halollik, poklik, to'g'rilik haqidagi ana shunday mulohazalar ifoda etilgan. Unda halol kasbning obod va farovon turmushga erishishda tutgan o'rni va ahamiyati haqida so'z yuritiladi. Shuningdek, arab tilidan kirib kelgan ko'pgina so'zlarning ma'no-mazmuni izohlanadi. Hozirgi kunda turli kelishmovchiliklar, munozaralarning aksariyati asosan iqtisodiy moliyaviy qoidalarga amal qilmaslikdan kelib chiqadi. Jamiyatdagi kishilar o'z faoliyatlarida to'g'rilikka amal qilsalar, bu ijtimoiy hayotda ham o'z ijobiy natijasini ko'rsatadi. Turli jinoyatlarning oldi olinadi. Bu kitobda aynan shu jihatlarga alohida e'tibor qaratiladi. Kitobda yana bevosita o'sha farzand tarbiyasida halol kasbni o'rni, ahamiyati, jamiyat taraqqiyotida bu halol kasb orqali mol topishi ahamiyati juda ham chuqur yoritib berilgan. Kitob aslida ikkita qismdan iborat. Birinchisi aynan halol kasb, ikkinchisi savdo masalalarini yoritgan. Unda islom dinini shu savdo, tijorat, moliya masalalari, moliya muomalalarini degi hukmlari atroflicha, batafsil, qisqa, lo'nda o'quvchiga tushunarli bo'lgan til bilan tushuntirib berilgan. Bu kitobda aynan shu halollik muhim ekanligi, nopok yo'llardan mol topish zarar keltirishini juda ham chiroyli qilib tushuntirib berishgan. Ushbu kitobni yaratishda, o'z fikr mulohazalarini asoslashda muallif ko'pgina ilmiy va diniy adabiyotlarga murojaat qilgan. Ismoil Buxoriyning Al-Jomi' as-Sahih, Iso Termiziyning Sunanut Termiziy, Ahmad Nasafiyning Tafsiri an-Nasafiy kabi asarlari shular jumlasidandir. Shuningdek, muallif chiroyli o'xshatishlar, tasviriy ifodalar bilan fikrlarini yanada ta'sirliroq yetkazishga harakat qiladi. Masalan, kitobda shunday yoziladi: Qaldirg'och inson zotiga yordam berish uchun kichkina tumshuqchasida bir tomchi deyishga ham arzimaydigan miqdorda suv tashib keltiradi. Shuning evaziga u odamlar yashaydigan uylar ichiga yoki ayvoniga in, ya'ni vatan qurib, naslini davom ettiradi va tinchgina yashaydi. Bunday fikrlarga kitobning so'ngiga qadar ko'plab duch kelish mumkin. Yangi kitob haqidagi ushbu ma'lumotdan so'ng mutolaa qilishning ayni mavridi. Mutoladan birgalikda zavqlanamiz.